Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi mavzuyimiz jigar qurtini o'rganishga bag'ishlanadi. Jigar qurtini sistematik o'rni keltirilgan. Eumetazoy, ya'ni haqiqiy ko'p hujayrali kenja olami bir qancha tiplarni o'z ichiga oladi, jumladan yassi chuvalchanglar tipini ham lotin tilida platgelminus deyiladi. Bir qancha sinflarga bo'lib o'rganiladi. Bugungi o'rganish kerak bo'lgan jigar qurti, ya'ni Phaseola hepatica so'rg'ichlilar sinfiga kiradi. Lotin tilida trematoda deymiz. So'rg'ichlilar sinfini o'zi ikkita kenja sinfga bo'lib o'rganiladi. Bu ikki so'rg'ichlilar hamda spidogastrlar. Jigar qurti ikki so'rg'ichlilar kenja sinfini vakili hisoblanadi. So'rg'ichlilarga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bular hammasi parazit yashashga moslashgan. Baliqlarda, amfibiyalarda, reptiliyalar, qushlar, sut emizuvchilar, jumladan odamlarda ham parazitlik qilib yashaydi. Parazitni birinchi marta italyan olimi Redi qoramollar jigaridan topgan. Keyinchalik parazitolog, zoolog olimlar Linne, Rudolfi, Scriabin tomonidan o'rganilib, so'rg'ichlarning bir qancha yangi turlari topib, ularga tavsif berilgan. Endi jigar qurtiga keladigan bo'lsak, tanasi bargsimon tuzilishga ega, tana qoplag'ichi tegument deb ataladi. Teri epiteliyasidan iborat. Tegument sensitial xususiyatga ega. Ya'ni ikkita qavatdan iborat, ichki tashqi qavati bor, ko'plab mitoxondriya va ko'lolari, sitoplazmatik ipchalar yadrosi bor. Parazit o'sib rivojlangan sari chegaralar bor, ichki tashqi qavatida yo'qolib boradi. Shunga ko'ra sensitial xususiyatga ega, ya'ni o'zgaruvchan xususiyatga ega deyiladi. Va tegumentga muskullar ulanadi, birikkan bo'ladi. Muskullarni kelib chiqishi silliq muskullar. Birgalikda hammasi teri muskul xaltasini hosil qiladi parazitda. Ovqat hazm qilish sistemasiga keladigan bo'lsak, jigar qurti misolida ko'radigan bo'lsak, tanasi demak bargsimon tuzilishga ega dedik. Tanasining oldingi qismida og'iz so'rg'ichi bor. Og'iz so'rg'ichini asosida og'iz teshigi, qisqa halqum, qisqa qizilo'ngach va tana bo'ylab ketgan naylardan iborat. Nay butun tanani egallaydi, yon shoxlardan iborat. Bular asosan jigarda parazitlik qiladi. Jigar o't yo'llarida yuqorida aytgan demak o'sha turli xil hayvonlarni, jumladan odamlarni o't yo'llarida parazitlik qiladi. Demak o'sha jigar mahsuloti hisobiga oziqlanadi. Tayyor oziqa hisobiga oziqlanadi. Demak parazit sifatida xohlagancha demak o'sha cheksiz chegarasiz oziqa bilan ta'minlanib, hazm bo'lgan oziqa tanaga so'riladi. Hazm bo'lmagani yana shu og'iz orqali tashqariga chiqib ketar ekan. Alohida chiqaruv teshigi rivojlanmagan ekan. Quyidagi slaydda parazitni demak ovqat hazm qilish sistemasi, ayru sistemasi, nerv sistemasi, jinsiy sistemasi ko'rsatilgan. Ovqat hazm qilish sistemasi to'g'risida gaplashib o'tdik sizlar bilan. Ayru sistemasi ham asosan nay shaklida ekan. Asosiy nay hamda tana bo'ylab tarqalgan mayda yon naylardan iborat ekan. Parenkimadan boshlanadi bular. Metabolizm modda almashuv mahsulotlarini yig'ib asosiy nayga, asosiy nay tanasining keyingi qismida alohida nay bilan tashqariga, teshik bilan tashqariga ochiladi, ayru nayni tashkil qiladi. Nerv sistemasi ancha sodda tuzilgan. Halqum usti, halqum osti nerv tuguni tana bo'ylab ketgan nerv iplari yoki nerv tomirlaridan iborat. Demak, bular yana alohida ipchalardan, masalan, konnektivalar, komissuralar deyiladi. O'sha bo'ylama, ko'ndalang iplardan iborat bo'lib, tanani nervlashtirishga xizmat qiladi. Endi jinsiy sistemasiga keladigan bo'lsak, germafrodit. Mana jinsiy sistemasi ko'rsatilgan quyidagi slaydda. Butun tanani mana nay shaklidagi sariqdonlar egallagan, sariqdon bo'ylama iplari, yon shoxlari, ko'ndalang ipi bor. Ko'ndalang ipini yuqori qismi jinsiy urg'ochi, jinsiy sistemasi. Shu ipni demak keyingi qismi erkaklik jinsiy sistemasidan iborat. Mana juft urug'donlarni ko'rib turibmiz. Ayru a'zolar haqida gaplashdik. Quyidagi slaydda demak o'sha ayru sistemasi to'g'risida ma'lumotlar keltirilgan. Demak o'sha nay shaklida ekan. Ko'pchilik adabiyotlarda o'qiydigan bo'lsak, jigar qurtini ko'pincha o'sha
vetvistый organizmlar deyiladi. Ya'ni o'sha tanasidagi ayrim mana sistemalar, mana ovqat hazm qilish sistemasida ko'rdik, ayro sistemasida ko'rdik, asab sistemasida o'sha nay shaklida ekanligidan, demak bularni o'sha vetvistый o'sha a'zolari tarmoqlarni joylashgan degan ma'noni bildiradi. Endi jinsiy sistemasiga keladigan bo'lsak, yuqorida ham aytib o'tdik, germafrodit dedik. Urug'donlari va tuxumdoni bor. Bular ham yuqorida aytilgandek shoxlangan, tuxumdondan boshlanadigan qisqacha tuxum yo'li, sariqdon oqimi, keyin po'stloq bezini oqimi, ya'ni melis tanachasini ko'rishimiz mumkin. Shu joyda alohida tuxum yo'lini kengaygan qismini uchratish mumkin. Buni O-tip deb qabul qilamiz. Alohida O-tip rivojlanmagan bo'ladi. Po'stloq bezlarining ketidan tuxum yo'liga ingichka, qisqa Laurerov nayi quyiladi va kengayib u bachadonni hosil qiladi. Bachadon burama shaklida oldingi tomonga qarab borib, sirrus xaltasigacha yetadi. Tanasining oldingi qismida o'sha qorin so'rg'ichi bor dedik. Yopishuv organi hisoblanadi. Qorin so'rg'ichining yonida, demak o'sha alohida jinsiy kloaka bo'lib tashqariga ochiladi. Erkak jinsiy teshigi yonida jinsiy kloakasi ochiladi. Sariqdonlari parenximani butun yon tomonlarini yuqorida aytib ham o'tdik, tanani butun oxirigacha egallab turadi. Erkak jinsiy a'zolari, gonadalari har xil bezlar oqimini qo'shilish a'zosini o'z ichiga oladi. Ikkita urug'donlari bir-biriga nisbatan oldinma-ketin joylashgan juft urug'donlardan iborat. Har bir urug'don juda ko'p nay shaklidagi bezlardan iborat. Hammasi urug' yo'lini boshlanish joyida birga qo'shiladi. Ikkala urug' yo'li qorin so'rg'ichi oldida birlashib, sirrus xaltachasi ichiga kirib, kengayib, urug' pufagini hosil qiladi. Urug' pufagini oldi tomoni torayib, urug' to'kuvchi nayga ochiladi. Bu erkak jinsiy teshigi bilan tugallanadi. Quyidagi slaydda demak o'sha jigar qurtini jinsiy sistemasini ko'rishimiz mumkin ekan. Sxematik ravishda bu yerda ham o'sha jigar qurtini jinsiy sistemasi, mana o'sha sariqdonlar tanasini ikkita yon tomonda joylashgan, mana bo'ylama iplari, ko'ndalang iplari va shularni demak yuqori qismida urg'ochi jinsiy sistema, pastki qismida erkaklik jinsiy sistemasini ko'rishimiz mumkin ekan. Endi yuqorida aytib o'tganimizdek, jigar qurti asosan suv temizuvchilar, turli xil umurtqali hayvonlarni jigar o't yo'llarida parazitlik qiladi dedik. Va tashqi muhitga ichak ekskrementlar orqali chiqadi. Jinsiy voyaga yetgan parazitlar otalangan tuxum qo'yadi. Tuxumlar o't suyuqligi orqali ichakka tushadi va ichakdan hayvonlarni, o'sha turli xil suv temizuvchi, yirik mayda shoxli hayvonlarni ekskrementlari orqali tashqariga otalangan tuxumlar chiqadi. Quyidagi slaydda mana yuqorida aytib o'tdik, turli xil hayvonlar, shu jumladan mayda yirik shoxli hayvonlarni ham jigar o't yo'llarida parazitlik qiladi dedik. Quyida parazitning rivojlanish sikli keltirilgan. Voyaga jinsiy voyaga yetgan, yuqorida ham aytib o'tdik, jigar o't yo'llarida cheksiz chegarasiz ozuqani qabul qiladi, jinsiy voyaga yetadi dedik. Jinsiy voyaga yetgan jigar qurtini maritda dirkanmiz. Maritda tuxum qo'ya boshlaydi. Otalangan tuxumlar o't suyuqligi orqali ichakka, ichakdan ekskrementlar orqali tashqariga tusharkan, tashqariga chiqqandan keyin rivojlanish ketish uchun suvga tushish kerak. Suvga tushgan otalangan tuxumlardan lichinka chiqadi. Mana shunaqa bargsimon tuzilishga ega bo'lib, kipriklar bilan qoplangan suvda suzib yurib, oraliq xo'jayinga kiradi. Demak, parazit chuvalchanglar ancha murakkab rivojlanish sikliga ega. Bularning rivojlanish siklida oraliq xo'jayinlar ishtirok etadi. Parazitni rivojlanish siklida oraliq xo'jayinlar ishtirok etsa, begelmintlar deyiladi. Bu terminni Skriabin va uning shogirdlari tomonidan fanga kiritilgan. Begelmintlar keltirib chiqaradigan kasalliklarni begelmintozlar deymiz. Demak, miratsidiya endi oraliq xo'jayin chuchuk suv mollyuskasi bor, Limnia truncatula avlodi vakillari shularga o'tib oladi. Miratsidiya lichinkalari ularda demak noaniq forma shakl qiladi, tukchalarini yo'qotib, bu bosqichga sparatsista deyiladi. Endi partenogenetik ko'paya boshlaydi. Chunki tashqi muhitga otalangan tuxumlar chiqqan edi, tuxumdan chiqqan lichinka oraliq xo'jayinga kirdi, noaniq shaklga kirdi, sparatsista. Sparatsista ichida endi keyingi bosqich lichinkalar, rediyalar rivojlana boshlaydi.
Rejalarni ichida keyingi bosqich sirkariyalar rivojlana boshlaydi. Sirkariyalar endi oraliq xo'jayinlardan chiqadi, suvda suzib yuradi, mana yumaloq shaklda. Parazitga o'xshashib ketadi. Lichinka davri ham va dumchalari bor. Suzib yurish uchun kerak bu. Suzib yurib suvni ifloslantiradi. Bu demak sirkariyalar deyiladi. Demak suzib yurib dumchalarini yo'qotib, o'sha suvdagi turli xil o'simliklarga o'tib olishi mumkin. Demak turli xil mayda yirik shoxli hayvonlar suv ichgani kelganda ular o'sha ifloslangan suv orqali adaliskariyalar ham deyiladi. Invazion holatga kelgan metasirkariyalar yoki adaliskariyalar deyiladi. Shu demak invazion kasallik keltirib chiqarish xususiyatiga ega bo'lgan invazion lichinkalar shunaqa ataladi va mana shunaqa adaliskariya yoki metasirkariyalarni suv orqali yoki o'lanlar orqali hayvonlar yeb shu parazit bilan zararlanadi. Demak oshqozoniga boradi hayvonni, oshqozoniga borib o'tda erib, demak lichinka harakatchan bo'lib qonga o'tib oladi. Oshqozon devori orqali, qon oqimi orqali tanada migratsiya qilib jigarga boradi va u yerda joylashib, cheksiz chegarasiz oziqasi bor deb aytdik yuqorida va jinsiy voyaga yetib avlod bera boshlaydi va yuqorida ko'rib o'tgan demak o'sha jarayonlarimiz yana takrorlanar ekan. Mana quyidagi slaydda ham jigar qurtining rivojlanish sikli, ularning demak asosiy xo'jayinlari, parazit demak o'sha oziqlanib jinsiy voyaga yetib avlod beradigan organizmlarni ularni asosiy oxirgi xo'jayinlari dedik. Oraliq xo'jayinlari masalan bu jigar qurtining rivojlanishida qorin oyoqli mollyuskalar ishtirok etar ekan. Qorin oyoqli mollyuskalar parazitning oraliq xo'jayinlari hisoblanadi. Oraliq xo'jayinlarda demak parazit ma'lum bir lichinkali davrini boshdan o'tkazar ekan. Quyidagi slaydda endi lichinkalari keltirilgan bosqichi rivojlanish siklidagi ancha murakkab. Yuqorida ham aytib o'tdik, demak rivojlanish sikliga ega otalangan tuxumlar chiqadi, undan meratsit lichinkalari chiqadi. Bular oraliq xo'jayinni topadi, unga kirib keyingi bosqich rivojlanadi, ko'paya boshlaydi endi. Demak o'sha noaniq forma sparatsistalar dedik, sparatsistalarning ichida rejalar, rejalarning ichida sirkariyalar, sirkariyalar demak tashqi muhitga chiqib suvda suzib yurib, mana shunaqa invazion holatdagi lichinkalarga aylanadi. Mana shu invazion holatdagi lichinkalar adaliskariyalar yoki metasirkariyalar dedik. Shularni yeb, demak parazitlar shu jigar qurti bilan zararlanishi mumkin ekan. Hurmatli talabalar, bugungi demak mavzuyimiz jigar qurtini tuzilishi, rivojlanish sikllariga bag'ishlanganida mana eshitdinglar. Bir qancha rasmlar bor. Parazitni tuzilishi, demak o'sha ovqat hazm qilish sistemasining tuzilishi, ayruv sistemasi, jinsiy sistemasining tuzilishi, bundan tashqari rivojlanish sikllari keltirilgan. Mana shu rasmlarni chizib, demak rasmlarga izoh berasizlar va o'zingizlarni tayyorgarliklarini tekshirib ko'rasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat.